Sizni turar joy va noturar joy qiziqtiradimi? Qiziqtirsa, aynan bu video siz uchun. Videoga like bosib qo'ying. Bo'stonliq tumani G'azalken shahrining markazida, bu yoq tomonimiz dehqon bozor, bu yoq tomonimiz hokimiyat yo'li. Turar joy va noturar joyimiz sotilyapti. Bu noturar bino inshoot maydoni 168 kvadrat metrdan iborat. Hozirgi kunda tayyor yurib turgan biznesga ega. Kunlik daromadi bor. Keyinchalik bu joyimizni podval qismini qurib yuborsanglar ham bo'ladi. Kengaytiraman desanglar, ikkinchi qavatdan ko'tarib yuborsanglar ham bo'ladi. Turar joyimiz maydoni 308 kvadrat metrdan iborat. Xonalar soni 8 ta. Yana oshxona, omborxona, sanuzellarga ega. Voy, bu dizaynlari ancha eskirib ketibdi-yu. Siz bundan muammo qilmang. Sizga 15 yil tajribaga ega Power Idea Design mutaxassislarini taklif qilamiz. Ular sizga ko'nglingizga yoqqan dizayn landshaftlarini o'z maromiga yetkazadi. Narx qiziqmi narxi? Videoga like bosib qo'ying. Turar va noturar joyimizning narxini opisiyaga qoldiramiz. Bo'stonliq uy bozoriga obuna bo'lib qo'yamiz.